Assalomu alaykum, futbol ishqibozlari, e'tiboringiz markazida futbolning eng so'nggi yangiliklari bilan Real Futbol kanali. Chelsea'ning kutilmagan qarori transferni to'xtatdi. Chelsea rahbariyati yozgi transferlar vaqtida Jorginhoni hech qayoqqa qo'yib bormaslikka qaror qildi. Aristokratlar italiyalik playmakerni Londonda to'p surishini ta'kidladi. Bu futbolchini qo'lga kiritish uchun Juventus jiddiy taklif bildirgan edi. Chelsea rahbariyatining qaroridan so'ng turinliklar bilan davom etayotgan muzokaralar to'xtadi. Turinliklarning Jorginho o'rniga boshqa futbolchini berish haqidagi taklif ham londonliklarning fikrini o'zgartirmadi. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Shu darvozabonni ko'rsam ko'nglim ayniydi. Manchester Unitedning sobiq sardori Roy Keyn jamoaning asosiy darvozaboni David De Gea'ni tanqid qildi. Shu darvozabonni ko'rsam ko'nglim ayniydi, tanaffusda uni urgan bo'lardim. U eng ortiqcha baho berilgan darvozabon deydi Roy Keyn. Tottenhamga qarshi o'tkazilgan uchrashuvda Mourinho jamoasi aynan darvozabon xatosidan keyin Steven Bergwijnning aniq zarbasi evaziga hisobni ochgan edi. O'yin 1-1 hisobi bilan yakunlangandi. Hollanddan ajoyib natija. Dortmundning Borussia klubi hujumchisi Erling Holland Bundesliga 33-chi tur doirasida Leipzig bilan o'yinda dubl qayd etdi. Ushbu 2 gol bilan Norvegiyalik forvard Bundesligadagi 14 o'yinda 13 ta golni raqib darvozasiga kiritdi. Dortmund klubi safidagi jami 17 o'yindagi gollar soni esa 15 taga yetdi. Hollandning mavsumning birinchi qismini Red Bull Salzburg safida o'tkazganligini inobatga olsak, 19 yoshli forvard ushbu mavsumda 39 ta o'yinda 44 ta golga mualliflik qilib, ajoyib samaradorlik ko'rsatmoqda deyiladi klub xabarida. Mane uchun 2 grand klub kurashadi. Britaniya matbuotining xabar berishicha, senegallik futbolchi Sadio Mane Liverpool bilan yangi shartnoma imzolamaydi. Uning amaldagi shartnomasi 2023-yilgacha mo'ljallangan. Mane o'z kuchini boshqa klubda sinab ko'rmoqchi. Uning xizmatiga Real va PSG klublari qiziqish bildirmoqda. Liverpool Mane transferdan kamida 150 million funt ishlab olmoqchi. Liverpool yana bir bor hujumchi bilan yangi shartnoma imzolashga harakat qilib ko'radi. Qizillar Manega haftasiga 220 ming funt maosh to'lashga tayyor. Zidan Barsaga bir gapim bor, lekin aytmayman. Barcelona himoyasi Gerard Pique Premier uchrashuvida Sevilla bilan durangdan so'ng chempionlik uchun kurashda Realning imkoniyati oshganini aytgandi. Madridliklar bosh murabbiy bugungi o'yin oldidan o'z fikrlarini bildirar ekan, Piqueing gaplari haqida to'xtaldi. Oldimizda hali 11 ta final turibdi, chempionlik poygasida hech narsa hal bo'lmadi. Piqueing gapiga javoban o'z fikrim bor, lekin uni aytmayman, dedi Zidan. Bundesligada yil kashfiyoti aniqlandi. Bavariyaning yosh himoyasi Alfonso Davis Bundesligada mavsumning eng yaxshi debyutanti deb topildi. 19 yoshli kanadalik sovrin uchun kurashda Erling Holland, Markus Thuram, Jonjo Kenny va Ismoil Jakobsni ortda qoldirdi. Davis 2019 yil yanvar oyidan beri Bavariya sharafini himoya qilmoqda. Bu mavsumda himoyachi Bundesliga doirasida 28 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urgan va 5 ta golga uzatma bergan. Avvalroq u Bundesliga tarixidagi eng tezkor futbolchi deb topilgan edi. Lewandowski Aubameyangning rekordini yangiladi. Germaniya Bundesligasi 33-chi tur doirasida Bavariya Lewandowskining dubl evaziga Freiburg ustidan 3-1 hisobida g'alaba qozondi. Ushbu gollar 31 yoshli polshalik forvar uchun Bundesligadagi 32-chi va 33-chi gollari bo'ldi. Bu natija bilan Robert Leganeller orasida chempionat rekordini yangiladi. Avvalgi rekord Pierre-Emerick Aubameyangga tegishli bo'lib, gabonlik forvard 2016-2017 mavsumda Borussiya safida 31 ta golga mualliflik qilgan. Ma'lumotcha Lewandowski joriy mavsumda Bavariya safida 41 ta o'yinda 48 ta golga mualliflik qildi. Bu uning shaxsiy rekordi sanaladi. Under asosiy nishonda. Rimning Roma jamoasi hujumchisi Cengiz Under tez orada Angliya Premier Ligasi grantlaridan biri safini to'ldiradigan ko'rinadi. Carriere dello Sportning ma'lum qilishicha, turkiyalik hujumchi uchun asosiy da'vogar Manchester United bo'lib turibdi. Qizil libislar Jadon Sancho uchun 115 million yevro sarf etishni istashmayapti.
Manbani ma'lum qilishi Angliya Premier Ligasi klublari Roma futbolchi uchun 27 million funt sterling taklif qilishmoqda. Hozircha transferning boshqa tafsilotlari ma'lum emas. Eslatib o'tamiz, Under bu mavsumda A seriyaning 15 ta o'yinida ishtirok etdi va o'z hisobiga 3 ta gol yozib qo'ydi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.